Qadrli tomoshabinlar va aziz muxlislar, kanalimiz analitikasini kuzatar ekanmiz. Deyarli 83% tomoshabin bizni obuna bo'lmay tomosha qilar ekan. Agar kanalimizga obuna bo'lib bizni kuzatishda davom etsangiz, bu biz uchun yana ham ko'proq yangi loyihalarni qilishimizda turtki va ilhom bag'ishlardi. Va shu bilan birga siz ushbu kanalimizning rivojlanishida ulkan hissa qo'shgan bo'lardingiz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Yozning issiq kunlarida ham roza tutib, ibodatlarda bardavom bo'layotgan, kechqurun tarovih namozlarida, hatmi Qur'onlarda, qiyomul layllarda ibodatda turgan, erta tongda, saharliklarda duo qilayotgan siz bizlarni Alloh ibodatlarimizni husna qabul aylasin. Azizlar, inson doimo Allohning ne'matidan bahramand bo'lib, yaxshi yashashga o'rganib qoladi. Yaxshilikka, kengchilikka, qanday bo'lsa ham yaxshi sharoitga moslashib boramiz ekan. Bir paytlar kunlar juda issiq bo'lgan paytlarda ota-bobolarimiz kunni issig'idan ma'lum bir o'zlarini qodir bo'lganicha saqlanishgan. Uylariga toklar ekilgan, salqin anhorlar bo'ylariga o'tgan, keyinchalik bir yoshroqlar kattalarni ota-onani qo'llarida yelpib turgandir. Ana bundan keyin maxsus shamol qiladigan asbob anjomlar chiqdi. Bundan keyin hozirga kelib esa mukayif deymiz arabchasiga, konditsionerlar chiqdi. Hamma uyda soya salqin qilishga harakat qiladi. Mikroklimat deb qo'yamiz, suvlar sochamiz. Xullaski hamma intiladi, issiqdan qochadi. Lekin ozgina sabr qilsak bu issiq o'tib ketadi. Qolaversa, bu juda ham dahshatli ham emas. Bir ozgina salqinga o'tganda uni issig'ini taftidan o'zimizni ehtiyot qilishimiz mumkin. Lekin azizlar, qiyomatda shunday issiq bo'ladiki, shunday harorat ustun bo'ladiki, eng yomoni, eng dahshatlisi qochadigan salqin joy topa olmaymiz. Tangacha keladigan salqin bo'lsa edi, soya bo'lsa edi deb qolamiz. Biz mana shu kunga tayyorlanishimiz kerak azizlar. Ba'zan bolalarimizni boshidan issiq o'tmasin deb hamma sharoitini qilamiz. O'zimiz ham boshimizdan issiq o'tishligini ehtiyotini qilamiz. Lekin uzoq yillar qiyomatda mahshargohida ham quyosh nayza barobari kelib qolgan bir palladagi issiqlikda soyaga qochishlikni bu dunyoda hayot bo'lib turganimizda tayyorgarligini ko'rishimiz kerak. Qiyomat qoyim bo'lganda quyosh nihoyatda yaqin kelib qolar ekan azizlar. Shu darajada issiq bo'lib ketar ekanki, mahshargohda turgan odamlar chidab bo'lmas darajaga keladi. Mahshargohda 50.000 yil turiladi. U mahshargohda bir kuni 50.000 yilga teng hozirgi hisobimizga. Birinchidan quyosh kelib qolganligidagi issiq va insonlarni bir-biriga jips turganligidagi o'zlarini haroratidan chiqadigan issiqlik. Hamda o'sha kunda do'zaxning olovi insonlarga yaqin kelib turadi. 3 tomonlama issiqlik bo'ladi. Odamlar tanasidan chiqqan terlari gunohlariga qarab miqdoricha ko'milib turadi. Kimdir to'pig'igacha, kimdir tizzasigacha, kimdir beligacha, kimdir yelkasigacha, kimdir tamomila badandan chiqqan terlarga botib turadi. Qani endi soya bo'lsa-yu rohatlansa, lekin topa olmaydi. Hatto shu darajada bo'lib ketar ekanki, odamlar mahshargohda qiynalganlaridan tezroq hisob-kitob bo'lsa-yu, do'zaxga kiradigan bo'lsa do'zaxga, jannatga kirsa jannatga kirsa devorar ekan. Mana shunday deb yuborar ekan qiynalganidan. Lekin mehribon Robbimiz payg'ambarimiz alayhi salatu vassalam orqali mana shunday dahshatli issiq kunlarida biz uchun maxsus tayyorlab qo'ygan soya salqin joy borligini aytib o'tib ketdilar. Bunga harakat qilishimiz kerak ekan. Bugun sizlarni azizlar birgalikda mana shu soyada qiyomatda hamma qiynalayotganda rohatlanib turadigan bir soya ostiga chaqirmoqchimiz. Buni Rasulimiz alayhisolatu vasallamning quyidagi hadislari orqali o'rganamiz. Imom Buxoriyda Hazrati Abu Hurayra radhiyallohu anhu tomonidan rivoyat qilingan ushbu hadis. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam shunday deydilar: "Sab'atun yuzilluhumullohu fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu." 7 ta toifa kishi bor. Ularni Alloh o'zining soyasidan boshqa soya yo'q bo'lgan mahalda
ushbu soyada soyalantiradi. Ya'ni 7 toifa kishini Allohning arshini soyasida turishlikka ijozat berar ekan. Bu yerda Alloh o'zini soyasi deganda Allohning o'zini soyasi tushunilmaydi, balki Allohning arshining soyasi. Mana shu Allohning arshining soyasida faqatgina 7 toifa kishi tura olar ekan. Sig'adimi deb o'ylaysizmi azizlar? Arshning kattaligiga shubha qilmang. Arsh shu qadar kattaki, u arshni ko'tarib turgan farishtalarni qulog'ining yumshog'idan yelkasiga qadar joydagi masofa necha ming yil yo'l. Mana shunaqa farishtalar ko'tarib turadi. Shunaqa katta Allohning arshini soyasi bor. Endi tasavvur qiling, hech qanday soya yo'q mahalda. Shunaqa hamma doti fig'on qilib turgan mahalda Allohning arshini soyasida turishlik bu dunyodagi eng rohat joy. Hali jannatga kirmadi, hali hisob boshlanmadi, lekin Alloh mana shu insonlarni qiyomatdagi dahshatdan ham, o'sha mahshargohdagi qiyinchilikdan ham ehtiyot qilib o'z arshini soyasiga mehmon qilar ekan. Ular kim azizlar? Hammamiz bo'lishimiz mumkin. Faqat bizdan bunga harakat va taqvo kerak. O'sha 7 toifani payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam sanab berdilar. Birinchisi al-imamul adil, adolatlik imom. Va shabbun nasha'a fi ibadati robbih, Allohni Robbisini ibodati ila o'sib ulg'aygan yigit. Va rajulun qalbuhu muallaqun fil masajid, va shunday kishiki uning qalbi masjidlarga bog'langan. Va rajulani tahabba fillahi ijtama'a alayhi va tafarraqa alayhi, va ikki kishiki bir-birini Alloh uchun yaxshi ko'radilar, Alloh uchun jamlanadilar va Alloh uchun ajraladilar. Va rajulun talabathu imra'atun zatu mansibin va jamalin faqala inni akhafulloh. Va shunday bir kishiki o'sha soyada turadigan, uni mansabdor bo'lgan yoki go'zal bo'lgan bir ayol zinoga taklif qilganda men Allohdan qo'rqaman deydigan odam. Va rajulun tasaddaqa akhfaha hatta la ta'lama shimalahu ma tunfiqu yaminuhu. Endi yana bitta kishi shunday kishiki, u Alloh yo'lida sadaqa qiladi va buni maxfiy tutadi. Hatto o'ng qo'li bilan berganini chap qo'li bilmaydi. Va 7-chi toifa va rajulun zakaralloha xoliyan va fadat aynahu. Allohni xoli bo'lgan holatda eslaydi, zikr qiladi va yig'laydi, ko'zini yoshlatadi. Mana 7 toifa: adolatli imom, ibodatli yigit, qalbi masjidga bog'langan kishi, bir-birlarini Alloh uchun sevgan 2 kishi va zinodan go'zal va mansabli ayol chaqirganda Allohdan qo'rqaman degan kishi va Alloh yo'lida sadaqa qilib uni maxfiy tutadigan kishi, hatto o'ng qo'li bilan berganini chap qo'li bilan ko'rsatmaydigan darajada maxfiy qiladigan va Allohning xoli bo'lib eslaganda yig'laydigan kishi. Mana shular 7 toifa bo'lib Allohning arshini soyasidan joy olar ekan. Keling ularga yaxshiroq tanishib olaylik. Birinchisini al-imamul adil dedik. Adolatli imom bo'lsa. Hozir adolatli imom deganda hammamiz masjidning imomini tushundik. Hammada shu tasavvur bor. Albatta imom deganda masjidning imomini tushunib o'rganganmiz. Lekin bu yerda umumiy ma'noda imom deganda rahbar tushunadi azizlar. Hamma ma'lum bir miqdorda rahbar. Imom ham mehrobning rahbari, mayli masjidning imomi bo'lsin, lekin hamma rahbar bu yerda musulmonlarning hamma rahbari nazarda tutilyapti. Xoh u hukamo bo'lsin, xoh u bir korxonani rahbari bo'lsin, xoh bir ta'lim maskanini rahbari bo'lsin, xoh bir ishlab chiqarish sanoatning rahbari bo'lsin, xoh u oilani rahbari bo'lsin. Rahbar bo'lsa-ki, adolatli rahbar bo'lsa, u albatta Allohning arshini soyasida turadi. Adolatli musulmon rahbar. Rahbarlarning adolatli bo'lishligi mana shuncha muhim masala ekan azizlar. Adolat deganda mazlumga yordam berish, zulm qilmaslik, adolat bilan hammaga hukm chiqarishlik, ishchilarini bir-birlaridan ajratmaslik, biriga ko'proq vazifa berib, ikkinchisiga ozroq berib, haqqini bir xil qilib, biriga imtiyoz berib, birini qiynamaslik. Qo'yingki, adolat mezoni, shar'iy adolat mezoni qanday bo'lsa, mana shunga amal qilgan har bir rahbar inshaalloh Allohning arshini soyasidan joy topadi. Adolat shu darajada bo'lish kerakki azizlar, tashqaridan ko'rgan odam hamma uni adolatiga shubha qilmasin. Umuman hamma joyda har bir rahbar
oilada ota ham adolat bilan turish kerak. Korxonalarda ham adolat bilan tursakkina inshaalloh adolat bilan turgan har bir rahbar, imom Allohning arshini soyasidan joy oladi. Agarki u masjidning imomi deb to'g'ridan to'g'ri tarjima qilinganda ham imomga ham adolat talab qilinadi. Adolat shundayki, haqni gapirishlik, shariatni to'g'ri ko'rsatishlik, halolni halol deyishlik, haromni harom deyishlik, odamlarni ezgulikka, amr ma'ruf to'g'ri yo'lga boshlashlik. Mana shu ishida adolat bilan tursa, u ham inshaalloh Allohning arshini soyasidan joy oladi. Ikkinchi, Allohning arshini soyasidan joy oladigan kishi va shabbun nasha'a fi ibadatillahi yoki fi ta'atillahi keladi ikkinchi bir rivoyat. Shabbun deb yigitni aytadi, o'smirni aytadi. Nasha'a fi ibadati robbih. Robbisining ibodati ila o'sib ulg'aygan. Ikkinchida ta'atillahi dedi. Allohning toati bilan katta bo'lgan. Yoshligidan mana shu ibodat ila o'sib ulg'aygan. Mana shunday yigit Allohning arshini soyasidan joy oladi. Bu faqatgina namoz o'qib qo'yayotgan yigitlarni tushunmaslik kerak. U butun hayotini Allohga toatga bag'ishladi. Alloh qaytargan narsadan qaytdi. Nima uchun ayni yigit kishi nazarda tutilyapti? Chunki gunohlarga eng beriladigan yosh mana shu yosh o'smirlik. Mana hozir o'smirlar, yigitlar bizni eshitib turgan bo'lsangiz, Allohning arshini soyasidan joylamoqchi bo'lsangiz, mana shu ibodatla unib o'smoqlik kerak. Toatla unib o'smoqlik kerak. Bu faqatgina namozni o'zinigina tushunmaslik kerak. Namoz, roza, zakot emas. Faqat buni emas, bu ibodatlarning gul tojalari. Ammo lekin ko'zimizni haromdan olib qochish, zinodan qochish, fahshdan qochish, birovning haqqiga tajovuz qilishlikdan qochish, yomon fe'llardan qochish, bularning hammasi ham Allohning toati. Shuning uchun bu narsalarda qilinmaydi. Agar bularni ham maromiga, maqomiga yetkazib, butun hayotini o'zini payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning sunnatiga muvofiq qilib o'sib ulg'ayayotgan, toatda, ibodatda, taqvoda turgan yigitlar bo'lsa, inshaalloh Allohning arshidagi soyasida 7 ta toifa kishi bor. Ularni Alloh arshini soyasida soyalantiradi. O'sha 7 toifani payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam sanab berdilar. 3-kishi rajulun qalbuhu muallaqun fil masajid. Bir kishiki uning qalbi masjidga bog'langan. Masjidni yaxshi ko'radi azizlar. Masjidga kirib, qaytib chiqib ketayotganda yana masjidga kelgisi keladi. Masjidning ichiga kirganda rohatlanib qoladi. Chunki bu yer yuzidagi Allohning baytlaridan bir bayt. Doimo masjidga oshiq bo'lgan, doimo masjidga intilgan, iloji boricha masjidda ko'proq ibodat bilan mashg'ul bo'lgan odamlarni qalbi masjidga bog'langan deyiladi. Ha azizlar, mu'min masjidga kirganda rohatlanadi. Bizni boshqa qayerda rohatlanadigan joyimiz bor azizlar. Boshqa biror bir joyda masjidni topayotgan rohatimizni topa olmaymiz. Boshqa joyda ko'zimizga yosh olsak, nega yig'layapti ekan? Biror bir musibatga tushdimikin deb gumonlanadi. Lekin yagona ko'zimizga yosh olib, peshonamizni sajdaga qo'yib, nola qilib duo qiladigan joy mana shu Allohning baytlaridan bir bayti masjiddir. Masjidni sevgan, masjidga muallaq bo'lgan kishilar inshaalloh qiyomatda Allohning arshini soyasidan joy olar ekan. Keyingisi va rajulani tahabba fillahi ijtama alayhi va tafarraqa alayhi. Ikki kishi bir-birini Alloh uchun yaxshi ko'radi. Ko'rishganda ham Alloh uchun ko'rishadi, xayrlashib ajrashib ketayotganda ham Alloh uchun xayrlashib ketadi. Ya'ni doimo bir-birini Alloh uchun yaxshi ko'radi. Alloh uchun yaxshi ko'rish azizlar, bu hech narsa talab qilinmaydigan muhabbat. Ikkita mana shunday kishi bo'lsa, bir-birini yaxshi ko'radigan do'st bo'lsa, Alloh uchun bo'lsin. Uni mansabi, uni dunyosi, uni quvvati uchun emas, faqat Alloh uchun. U undan hech narsa so'ramaydi. Biz mana shu Alloh uchun sevishni darajasini bilmaganligimizdan haligacha bir-birimizga Alloh uchun sevadigan do'st topishlikka qiynalyapmiz. Yo mansabdor bo'lish kerak, yo amaldor bo'lish kerak, yo boyligi bo'lish kerak, yo tanish bilishi ko'p bo'lish kerak, bizga foydasi yetib turish kerak. Mana shu odamni yaxshi ko'ramizmi? Yo'q azizlar. Allohni yaxshi ko'rgan, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni yaxshi ko'rgan odamni yaxshi ko'ramiz. Va uni Alloh uchun yaxshi ko'ramiz. U ham bizni shunday yaxshi ko'radi. Ko'rishganimizda ham bir-birimizni Alloh uchun ko'rishib yaxshi ko'ramiz. Boshqa hech qanday narsamiz yo'q. Ana o'sha Alloh uchun yaxshi ko'rishlik bo'ladi azizlar. Mana shunday agar
kim Alloh uchun bir-birini yaxshi ko'rgan bo'lsa, u insonlar ham Allohning arshini soyasidan joy oladi. Va rajulun, yana bir kishiki talabathu imra'atun zatu mansibin va jamali, mansabda, jamolda chiroyli bo'lgan, mansabdor bo'lgan, boy, badavlat bo'lgan ayol fahshga, zinoga taklif qiladi. Uni ko'rgan yigit yoki erkak unga qarab inni axofulloh, men Allohdan qo'rqaman degan odam Allohning arshining soyasidan joy oladi. Nima uchun? Chunki bu narsa qiyin narsa azizlar. Ham jamolda, ham mansabda baland bo'lgan hech kimga bildirmasdan taklif qilsa, bu taklifni inkor qilib olishlik uchun yuksak darajada matonat kerak. Hammani ham qo'ldan kelmaydi. Bir hikoya o'qigan edim. Bir yurtda qishloqdagi odamlarning uyiga o't ketib qolibdi. Bir xonadon yonib ketib, u yerda juda bir soliha qiz bor ekan, haligi qiz uyidan qochib chiqibdi. Qochib chiqib o'rmonga kirib ketibdi. O'rmonga kirib adashib qolib, oxiri ibodatxonaga borib, taqillatsa ichkarida bir yigit ibodat qilib o'tirgan ekan. Qur'on o'qib o'tirgan ekan. Kirishlikka ruxsat so'rabdi. Yigit yolg'iz qabul qila olmasligini, boshqa hech kim yo'qligini, Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ayol kishi bilan nomahram bir joyda xilvatda turmasligi taklifini eslatibdilar. Lekin qiz yig'labdi. Musulmon sifatida yordam bering. Hozir qaytib qanday boraman? O'rmondaman, hayvonlar bor, yomon odamlar bor debdi. Shunda noiloj qolgan talaba yigit masjidga uni kirgizibdi. So'ng o'zi boshqa joyda ibodat bilan mashg'ul bo'libdi. Ertalab tong otib, qizning uyidagilari izlab topib kelishdi. Qarasaki hayriyat masjidda ekan. Qizni olib, senga hech narsa bo'lmadimi deyishdilar. Yo'q, hech narsa bo'lmadi. Shunda kelgan qizning mahramlari qizni kutib xonaga olib kirgan yigitga minnatdorchilik bildirmoqchi bo'lib qaraganlarda, haligi yigitning barcha barmoqlarini kuyib ketganini ko'rishdi. Hamma barmoqlari kuyib qolgan ekan. Ular o'rtaga olishdi. Nega barmog'ingiz kuygan dedi. Hech narsa, mana singlingizga hech narsa bo'lgan yo'q, olib keting dedi. Ular shu gapni aytmaguningizcha, barmog'ingizning kuyishi sababini aytmaguningizcha ketmaymiz deb turib oldi. Shunda yigit ularga qarab shunday dedi. Men bu singilni, qizimizni masjidga qabul qildim. Bir chekada Qur'on o'qib o'tirgan edim. Shayton meni vasvasa qila boshladi. Qara, go'zal bir qiz o'tiribdi-ya. Mana shunday o'tirsa-yu sen bu yerda ibodat bilan ovora bo'lyapsan. Bunaqa imkoniyat boshqa bo'lmaydi dedi. Shunda men qo'rqib ketdim-da, qo'limni shamga tutdim, barmog'imni. Shamda kuydi. So'ngra og'ridi. Men o'zimga aytdim, nafsimga aytdim. Qara, bitta shamda kuygan barmog'ingni azobiga chiday olmayapsan. Ertaga do'zaxning azobi bundan battarroq bo'ladi. O'zingni qo'lga ol dedim-da, yana ibodatim bilan mashg'ul bo'ldim. Bir oz turib yana shayton vasvasa qildi, yana men barmog'imni shamga tutdim. Shunday qilib ertalabga shu holatda turdim dedi. Qizning aka-ukalari, qo'mi qarindoshlari yigitning taqvosidan hayron qoldilar va qizni olib ketishdi. Ertasiga qiz tomonidan taklif berib, mana shu qizga uylanishligini va bunday taqvodor kuyov izlab yurib, Alloh nasib qilganligini so'rab iltimos qilishdi. Qarangki azizlar, nima demoqchimiz? Hatto mana shunaqa holatda qiz o'zi taklif bermasa ham shayton vasvasa qilyapti. Endi o'zi taklif qilib tursa, ham jamolida bo'lsa, ham mansabi baland bo'lsa, bundan yuz o'girib borib, men Allohdan qo'rqaman deyishlik oson emasligi uchun ham Alloh taolo unga arshning soyasidan joy beryapti. Albatta bu mu'min uchun, taqvodor odam uchun juda osondir. Lekin mana shu taqvo Alloh uchun bo'lishi kerak. Va men Allohdan qo'rqaman deya bilgan inson, o'zini zinodan, haromdan olib qochgan har qanday kishi, bu yerda biz erkak kishi deb aytyapmiz, rajulun deb, bu ayollarga ham taalluqli. Mana shunday taklif bo'lganda o'zini haromdan olib qochgan ayol ham inshaalloh Allohning arshini soyasidan joy oladi. Keyingi odam, va rajulun tasaddaqa fa akhfaha, shunday bir kishiki Allohning yo'lida sadaqa qiladi, uni maxfiy qiladi. Shu darajada maxfiy qiladiki, bu yerda hatto mubolag'a bilan tushuntirilyapti. Hatta la ta'lama shimalahu ma tunfiqu yaminuhu, hatto chap qo'li o'ng qo'li bilan bergan narsani ko'rmaydi. Mana shunaqa maxfiy sadaqa qiladigan odam ham arshning soyasidan joy olar ekan. Bu ham juda qiyin azizlar. Hozir mana shu maxfiy sadaqa o'zi qiyin. Masjidlarda shunaqa bo'lib ketadi. Ba'zan domlalarimiz minbarda turib asosiy mau'izadan chetlagan holda 10 daqiqalab falonchi 10 so'm berdi, pistonchi 5 so'm berdi deb o'qib berishga majbur bo'ladi. Odamlar kelib menga ba'zida aytayapti, nimaga bunaqa falon masjidda 10 daqiqa shu duoni o'qiydi. Men o'sha masjidning imomini chaqiryapman. Domla, nega bunaqa qilasiz?
har jumada palonchi buncha berdi, 5 so'm berdi, 10 so'm berdi deb o'qiysiz ekan desam, domlalar aytayaptiki, domlajon, biz ham buni xohlamaymiz, lekin o'sha masjidga 5 so'm, 10 so'm bergan odam agar ismini o'qimasak, jumadan keyin bizni oldimizga kirib g'alva qilyaptilar. Nega o'qimaysan deb. Ko'rdingizmi? Inson doim qilgan ihsonini, sadaqasini ko'rsatishga harakat qilib qolar ekan. Lekin agarki shunday ihson qilsa-yu, uni hech kimga bildirmay maxfiy tutadigan bo'lsa, ertaga tangachalik soya yo'q bo'lgan paytda Allohning arshini soyasidan joy olar edi. Buning uchun harakat qilishimiz kerak. Hamma sadaqalarimizni maxfiy qilishimiz kerak azizlar. Hech kimga riyo qilmaslik kerak. Alloh uchun qilish kerak. Buni birovlarga bildirishligimiz uchun emas, chunki bu fi sabilillah qilinadi o'zining nomi bilan. Ya'ni Alloh uchun qilinadi. Sahobalar shunday bo'lganlar, Alloh uchun qilganlar, ketaverganlar, unutganlar kimga qilganini ham. Bizning eng katta illatimiz bir odamga bir yaxshilik qilib, sadaqa qilib qo'ygan bo'lsak, 30 yilda ham uni esimizdan chiqarmaymiz. Ana bu narsa chatoq. Demak, biz ihson qildikmi, sadaqa qildikmi, buni unutaylik. Shunda arshni soyasidan joy olamiz. Va eng oxirgisi azizlar, va rajulun zakaralloha xoliyan va fadat aynahu. Bir kishiki xoli bo'lib Allohni eslaydi-da, ko'ziga yosh oladi. Alloh uchun yig'laydi. Mana shu inson ham arshni soyasidan joy oladi. Bugun mana shu bizga imkoniyat azizlar. Alloh uchun yig'lay olyapsizmi? Yig'laymiz. Ba'zan ko'p narsalar yig'lashimizga sabab bo'ladi. O'tib ketgan ota-onamizni xotira qilib yig'laymiz. Jismimizda kasallik bo'lsa, oqibatini o'ylab yig'laymiz. Kimlardandir qarzimiz bo'lsa, uzolmasdan yig'laymiz. Dunyo ishlari tashvishi bilan yig'laymiz. Ehtimol shu yig'imiz ham joy namozda turib bo'lar. Lekin yig'i odatda Alloh uchun bo'ladi. Ikki xil. Biri Allohdan qo'rqib yig'laydi, azobidan qo'rqib yig'laydi, gunohlarini eslab. Ikkinchisi Allohning bergan ne'matlariga shukr qilib yig'laydi. Mana shu Alloh uchun yig'lash bo'ladi. Kim Alloh uchun yig'lasa, kim Alloh uchun ko'zidan yosh chiqarsa, birovlarga ko'rsatib emas, bitta xoli qoldi, hech kimga ko'rsatmasdan, u insonga arshning soyasidagi joyi muborak bo'lsin. Azizlar, mana shu 7 toifadan bittasi sizsiz. Siz bo'lishingiz mumkin, men bo'lishim mumkin. Faqatgina bunga bir ozgina Allohdan so'rab, Allohning yordami bilan harakat qilaylik. Xohlardimki, bizni eshitib turgan hammalarimiz qiyomat qoyim bo'lganda Allohning arshini soyasida birga turib, ushbu hadisni eslab, mana shunga amal qilganligimiz uchun bugun biz Allohning arshini soyasida turibmiz deydigan baxtli mo'min musulmonlardan bo'lishligimizni nasib aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.